Buxoro viloyatida birgina kommunal sohani rivojlantirish uchun 1 milliard 300 million dollar mablag' yo'naltiriladigan bo'ldi. Davlatimiz rahbarining yaqinda mazkur viloyatga qilgan tashrifi buxoroliklar hayotida yangi sahifalar ochmoqda. Xayrli tashabbuslar xalqimiz tomonidan hamisha qo'llab-quvvatlangan. Qorako'l tumanida boshlangan sayohatlar bunga navbatdagi bir misol. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev joylarda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, yirik loyihalar bilan yaqindan tanishish, xalq bilan muloqot qilish maqsadida joriy yilning 29-30 mart kunlari Buxoro viloyatida bo'lib, mutasaddilarga qator topshiriqlar bergan edi. Shunga muvofiq hududdagi o'zgarish va yangilanishlar tamomila yangi bosqichga chiqdi va sayyoh harakatlar yanada shiddat oldi. Xususan davlatimiz rahbarining taklifi bilan viloyatning 3 ya'ni G'ijduvon va Qorako'l tumanlari hamda Qo'qon shahri markazi zamonaviy qiyofa kasb etish haqidagi topshirig'i buxoroliklar qalbiga quvonch bag'ishladi desak aslo mubolag'a emas. Viloyatning eng chekki qismida istiqomat qiluvchi qorako'lliklar prezidentimizning ushbu istiqbolli g'oyalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida erta tongdan hasharga mehnat bayramiga otlandilar. Muhtaram prezidentimiz Buxoro viloyatiga kelganlarida Qorako'l tumanini viloyatda respublikada eng tanilgan tumanlardan, shaharlardan biri qilib beraman dedilar. Shundan keyin biz borib Gagarin shahrida mehmon bo'lib, Gagarinda qilingan prezidentimiz boshchiligidagi ishlarni ko'rib keldik. Bizni tumanimizda ham xuddi mana shunday ishlar bugun boshlanib ketdi. Xalqimizning ruhi ko'tarinki. Quriladigan binolar rejalari juda katta. Mana xalqimiz bayram qilib bugun mehnatga chiqib ketishadi. Mehnat bayramida xalqimiz chiqib mana shu katta-katta qurilishlar bo'ladigan joylarda tozakorlik ishlarini boshlab yuboramiz. Xalqimizni ko'tarinki ruh bilan bayram qilib mehnat bayramiga ishtirok qilishlari prezidentimizni aytgan gaplariga labbay degan bir javob bo'ladi. Tumanda tuzilgan tashabbuskor guruhlar hasharning dastlabki kunidayoq hokimlik oldidagi maydonga to'plandilar. Ular uchun hashar oldi konsert dasturi namoyish etildi. Bugun o'zgachadir jilvai olam. Bugun o'zgachadir borliqda hamda. Bugun ko'zlarimga go'yo quyosh ham shafaq gulxanida tarangchirmanda. Haqiqatdan ham bugun o'zgacha kun. Bugun Qorako'limizda katta bayram. Ayollarimizning barcha insonlarimizning kayfiyati o'zgacha. Yaqindagina yurtboshimiz Buxoro viloyatiga tashrif buyurib, olam shumul ishlarni boshlab, xalqimizning dilidagi, niyatidagi orzu-havaslarni ro'yobga chiqardilar desam adashmayman. Bo'layotgan obodonlashtirish, haqiqiy timsoldagi insonlarning manfaatlari bugun insonni yasharishga, yashashga, yanada yurtboshimiz aytgandek, bilimli bo'lib, yonlaridan turib, hamisha mehnat qilishga chorlaydi. Bugungi kunda o'zgarish juda katta, hamma shaharda, jumladan Qorako'lda ham, Buxoroda ham, bizning Buxoromiz 2 yilda shu darajaga yetganki, hozir uni Toshkent ko'chalari bilan almashsa bo'ladigan darajada. Bir tumanki pirlarning nazariga tushganmish. Unda olma anorning nuqullari pisharmish. Qovun tarvuzi navvat, o'riklari halovat, ishkomida uzumlar asal bo'lib pisharmish. Odamlari mehnatkash, sho'x quvnoq ham dilkash, mehmon otoyi xudo deya jordan kecharmish. Yigitlari jo'mard xub, barisi polvon emish, chunki bunda to'ylar ko'p. Ular kurash tusharmish. Qizlarining so'zi bor, ko'zlari xo'p chaqmoqmish, olmoq bo'lib mulhilol yulduz unga tusharmish. Matq etdim Qorako'lni, buni anglab turibsiz. O'z yurtin kuylaganning orzulari ushalmish. Shoirning orzusi xalqining baxti. Men bugungi xalqim yuzidagi tabassumni, ularning qalbidagi jo'shqinlikni va baxtini ko'rib turib juda quvonib yashayapman. Davlatimiz rahbarining bu galgi tashrifi ham Buxoro va buxoroliklar uchun barakali keldi. Yo'llarni ta'mirlash, kommunal sohadagi ishlarni jadallashtirish, aholini ichimlik suv bilan to'liq ta'minlash maqsadida 1.3 milliard AQSh dollar miqdorida mablag' ajratiladi. Jumladan 600 million AQSh dollari ichimlik suvi hamda kanalizatsiya tarmoqlariga, 700 million AQSh dollari xalqaro va ichki yo'llarni qurishga sarflanadi. Bunday imkoniyatlardan qorako'lliklar ham bebahra qolishmaydi. Biz keksalar juda ham ruhlanib ketdik. Bugun o'zimiz o'z tashabbusimiz bilan keldik mana. Ayniqsa prezidentimizning Buxoro viloyatiga kelib,
halk bilan uchrashib, qilgan suhbatlarda, qilgan ma'ruzalarda Qarako'l shahar bo'ladi. Endi obodonchilik 2-3 barob ortiqcha bo'ladi deganlarni eshitganki, qaysi Qarako'llik tinch o'tira oladi? Albatta hammaning ruhiyati. Bugungi berga bayramga kelgan xalq hech kim chaqirgan emas, xalq o'zi ko'tarilib keldi. Hozir xususlashtirish jarayoni ketganligi munosabati bilan mana bu ko'rgan ko'pgina texnikalar, xususiy texnikalar, xalq nafaqat o'zi keldi. Kimdir ketmonni olib keldi, kimdir belni olib keldi, kimdir texnikasini ham minib kelgan. Biz qarako'lliklar yaxshi ishin tarafdorimiz. Keyingi 16 yildan beri ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsa, qarako'llik 2 yil oldin kelganlar tanimaydi. Xudo xolasa 1 yil 2 yildan keyin umuman qarako'limizni butun hech kim tanimay qolishi ham mumkin chiroyliligidan. Biz qariyalar, biz nuroniylar mana shu xalq bilan birga bo'lib shaharimizni obod qilishga harakat qilamiz. Davlatimiz rahbarining ushbu e'tibordan ruhlangan hasharchilar alohida tashabbus bilan guruhlarga bo'lingan holda hududni obodonlashtirish ishlariga kirishdilar. Shu kuni tuman markazidagi Eski Qal'a, Zarafshon, Paxtakor hamda Chekirchi mahallalarida keng ko'lamli obodonlashtirish va tozalash ishlari olib borildi. Mazkur mahallalardagi qishda loy, yozda chang bo'ladigan ko'chalarga maxsus texnikalar yordamida shag'al yotqizildi. Muxtasar qilib aytganda, Qorako'lda boshlangan bu keng qamrovli ishlar aholining turmush darajasini yanada yaxshilaydi, odamlarning o'z hayotidan rozi bo'lib yashashlari uchun mustahkam poydevor vazifasini o'taydi.